İslam üyde ölüm bo'lganda to'n kiyib chorzi baylab turishmas. İslam yer qimmillaganda la ilaha illalloh deyishmas. Nima xudo bizga problema paytda kerak bo'ldi. Yer qimmillaganda xudo xudo deymiz. Hech qanday kasallik yo'q, muammo yo'q, qo'rqinch yo'q paytda xudoni umaymiz. Birortamiz reanimatsiyaga tushib qolaylik-chi, eshitib o'tiramiz. Qo'lni qo'shtirib, ey xudo, ey xudo, buvam o'lmasin, dadam o'lmasin, bolam o'lmasin. Nima xudo bizga muammo paytda kerak bo'ldi. Dinimizning amallarini endi u qariganga qoldiradigan bo'lib qolding. Qiling duoni, bandamisiz? Qiling duoni. Bandamisiz? Qo'ying peshaningizni sajdaga. Qariganimizni majbur, tabiiy ravishda majbur egilib qolamiz. Nimaga o'rtoqlar bitta-bitta o'ladi? Qariganda nima gunoh qiladi? Qariganda kim zino qiladi? Qariganda kim o'g'irlik qiladi? Qariganda kim nashani urug'ini terib poprisga o'xlab chekadi? Ana endi haqiqiy taqvo nima degan? Taqvo xudodan qo'rqish degan. Mayli boshingizda kelib kesib bo'lsin, lekin xudodan qo'rqing. Allohdan qo'rqing.